aqli yo'q, nodon deding. Shuni sendan ko'rganim. Kuchsiz bir ojiz deding. Ustimdan kuldi g'anim. Netay menga dilbandsan. Qilgum senga yaxshilik. Axir menga farzandsan. Yuz burmayman dushmandek. Mana shu she'rni o'qib berdilar. Payg'ambarimiz alayhisalom yig'ladilar. Haligi yigitni shundoq ushladida Rasulimiz alayhisalom anta va maluka li abik dedi. Mana shu hadis sahih hadis azizlar. Anta va maluka li abik. Sen ham moli dunyoing ham otang uchun dedi. Otangniki, sen ham moli dunyoing ham dedi. Hamma narsang otang uchun, shuni bilib qo'y dedi. Bizi hamma borligimiz ota uchun azizlar. Yoshlar o'tiribsiz. Sizni boqishlik uchun otangiz ne kuylarga tushganini yana aytaman, ota bo'lib bir bolangizni boqqanda bilasiz. Ota g'animat ekan azizlar. Otalarimiz o'tib ketdi qanchalar. Qanchasi o'tib ketdi. Hozir topolmayapti. Qancha davlati bor insonlar bor. Qancha puli dunyosi bor. Yig'lab yuribdilar otasini topolmasdan suratiga qarab. Ammo bugun otasi borlar qachon otani oxirgi marta ziyorat qilganini unutdilar. Aziz